Yakkasaroyda 3 xonali juda ham faizli xonadonimiz bugun sotuvga chiqdi. Bugun sizlarga bu xonadonimizni обзор ini qilib ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, 3 xona, 92 kvadratdan iborat новостройка miz bu Xilmar deb nomlanadigan suvni bo'yida joylashgan новостройка miz bo'ladi. Kelinglar, birinchi bo'lib sizlar bilan kiraverish qismimizdan boshlaymiz. Kiraverish qismimiz bu yoqda joylashgan va juda ham katta bu yoqda встроенный shkaflari bor. Xo'p, kirganimizda bizni mana o'ng tarafimizda hammom qismimiz keladi. Hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, hammom qismimiz va hojatxonamiz раздельный joylashgan. Hojatxonamizni ham ko'ringlar. Va sizlarga oshxona qismimizni ko'rsatib o'tamiz. Oshxona qismimizda oltitalik juda ham chiroyli stol stullarimiz va bu yoqqa посуда lari bilan olib kelib qo'yilgan, hali hech kim yashamagan, dokumentlari joyida, propiska nol. Xo'p, endi esa oshxona qismimizda mana gaz plitalarimiz va bu yoqda esa bizni микроволновка, стиралка, холодильник larimiz joylashgan va juda ham chiroyli lyustralarimiz bor va кухонный mebellarimizni ham qarang, juda ham sifatli narsalar ishlatilgan bu xonadonimizda. Bu yoqqa esa mana декорный qilib juda ham chiroyli suvenirlarimiz qo'yilgan va gullarimiz va zal qismimizni ham ko'rsatib o'tamiz yaxshilab. Bu yoqda zal qismimizda kartinkalarimiz bor, konditsioner va gullarimiz, juda ham chiroyli мягкий zonamiz bor va журнальный stollarimiz ham juda ham ajoyiblarni qilishgan va Samsung katta 65 talik televizorlarimiz va gilamlarimiz hammasi Turkiya, hurmatli obunachilar, va o'zining balkon qismi ham bor. Xo'p, bu yoqda esa bizni детский xonamiz joylashgan. Детский xonamizga ikkita divanni o'rnatib qo'yilgan va dars qilib o'tiradigan joylari va bu yoqda shkaflari bor. Endi sizlar mana kattalar спальня sini ko'ramiz. Kelinglar. Mana kattalar спальня miz ham juda ham kenggina va bu yoqda mana ayollarimiz uchun komodlar, pardalarimiz свежий va bu yoqda esa mana Samsung televizorlarimiz va lyustralarimiz ham juda ham необычный lyustralar. Hurmatli obunachilar, narxi ham bomba. Xo'p, endi bu uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, скидка da 139 ming, kelishiladigan joyi bor. Bizni nomimizdan kelsanglar, sizlarga xudo xohlasa chiroyli narx qilib beramiz. Sizlar bilan yana ko'rishguncha deb qolamiz. Muhobbat Madrahim bo'lsin. Sog' bo'ling.